Xohlaganingni bajar, shahriga keldim. Xullas, bu yerda endi men o'zimga ish topib, hammasini kuchaytiraman. Hammasidan boshladi u. Yo, bu qanday tugma bo'ldi? Men buni hozir bostirib ichidan nima tushishini ko'rishim kerak. Qani bo'lmasam boshladi u. Bosil. Yo'q, undan qandaydir shu kitob tushdi, ishlar kitobi. Ko'raylikchi. Yo'q, bu yerda ishlar ham bor ekan. Yuk tashish, taksi, do'konda ishlash, mehmonxonachi, sensatsiya mag'lub qilish. Nega men bu sensatsiya mag'lub qilishga tushunmadim. Qani bo'lmasam ko'raylikchi, biz birinchi yuk tashish xizmatiga boramiz. Qani bo'lmasam boshladi u. Yo'q, birodar, keldingmi? Sen yuk tashishga keldingmi? Ha, albatta. Ha, men seni kutib turgan edim. Xo'sh, men qanaqa joyga boraman? Menda qanaqa oylik to'lasizlar? Senga 3 zumrad. O, yaxshi. 3 zumrad. Qani bo'pti, men qo'yrachim bilan. O, yaxshi. Birinchisi 3 soat minut berasan. Aytgancha men piyoda boraman yoki mashinadaman? Orqangga qara. O, bu axir mashina-ku. Mayli, men minib ketaman. Mayli, sen borguncha men do'koncha tinchib turaman. Ey, iflos. Qani bo'lmasam bosh zavod qilamiz. Yaxshi. Qani ketdi sekin. Men birinchi marta mashina